Dasturimiz davom etadi. Jinoyat sodir etib, xorijdan yurtimizga bir necha yillardan buyon qaytib kela olmayotgan o'zbekistonlik fuqarolarni af etish bo'yicha yangi tizim yaratildi. Ushbu tizim asosida 2017-yilda 18 mingdan ortiq O'zbekiston fuqarolari maxsus hisobdan chiqarildi. Anikularda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, Toshkent shahar prokuraturasi ishtirokida qidiruvda bo'lgan shaxslarning oila a'zolari va yaqinlari bilan tushuntirish ishlari olib borilmoqda. Buning natijasida o'nlab fuqarolarimiz vataniga qaytishga muvaffaq bo'lishdi. Davron Karimov 2009-yildan buyon qidiruvda edi. Rossiya davlatidagi 9 yillik sargardonlikdan so'ng nihoyat u o'z aybiga iqror bo'lib O'zbekistonga qaytdi. Aeroportdan to'g'ri Yakkasaroy tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasiga kelib, xatosini anglab yetgani, qilgan ishidan pushaymon ekanligi va o'z oilasiga qaytishi uchun kechirim so'rab, ariza bilan murojaat qildi. Rossiya davlatida, Moskva shahrida 9 yildan beri 277-chi birinchi qismi bandi bilan O'zbekiston kodeksini shundan qo'rqib qochib ketganman. Ma'lumotlarga ko'ra, birgina Toshkent shahrining o'zidan Davron singari 2000dan ortiq fuqarolar qidiruvda bo'lib, ularning aksariyati ota-onalarining asosiy boquvchisi hisoblanadi. Ayrimlarining esa farzandlari ular ta'minoti va mehridan mahrum bo'lib yashashmoqda. Hozirda qidiruvda bo'lgan shaxslarning 203 nafari kam ahamiyatli, 606 nafari uncha og'ir bo'lmagan jinoyatlarni sodir etishgan. Achinarlisi, qidiruvdagilarning 358 nafarini ayollar tashkil etsa, 242 nafari esa 60 yoshdan oshgan fuqarolardir. E'tibor qiling, ulardan 151 nafarining harakatlari amnistiya akti ta'siriga tushganligi uchun jinoiy javobgarlikdan ozod bo'lishi mumkin. Poytaxtimizning Yakkasaroy tumanida huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan o'tkazilgan uchrashuvda ham ana shunday qidiruvdagi shaxslarning oila a'zolariga ular o'z ixtiyorlari bilan kelayotganini bildirishib, samolyot chiptalarini taqdim etishsa, albatta qonunda ko'rsatilgan yengilliklar, shu jumladan qamoq bilan bog'liq bo'lmagan ehtiyot choralar qo'llanilishi tushuntirildi. Qidiruvdagi shaxslarni ona yurtiga, O'zbekistonga olib kelish, ota-onasini bag'riga, farzandini bag'riga qaytarish asosiy maqsadimiz shu. Bir oyga yaqin muddat ichida hozir 13 nafar fuqaramiz o'z ixtiyori bilan tergov sud organlariga keldi. Ya'ni 12 nafari hozir ota-onalari murojaat qilishgan, ular ham hozir O'zbekistonga kelishi kutilyapti. Ularning ehtiyot chorasini o'zgartirish masalasi to'liq hal qilindi. Uchrashuvda ishtirok etgan Qahramon Nazarov ham o'g'li Bahrom Nazarovning 9 yildan buyon Birlashgan Arab Amirligida yashayotgani va bugungi kunda qidiruvda bo'lgani sabab ota-onasi oldiga qayta olmayotganini aytdi. Prezidentimizdan ham ichki ishlar hammadan ham juda minnatdorman. Juda bir chiroyli yondashib, chiroyli tushuntirib, xalqparvar bir chiroyli tadbirli bo'lganidan juda ham xursandman. Nasiba shudda bo'lsin, shuni xohlayman men. Tadbirda o'sha kuni aeroportdan to'g'ri ichki ishlar organlariga kelgan Davron Karimov ham ishtirok etdi. Uchrashuvdan so'ng ichki ishlar organlari xodimlari uni o'z oilasi bag'riga qaytarishdi. Prezidentimizni Xudoy umrlari uzoq bo'lsin. Albatta xursandman. O'g'limki 9 yil o'zi emasu bir farzand dunyoga kelib 9 yoshga kirgan bo'ladi-yu. Endi Xudo xolisi yaxshi to'ylarni qilish niyatida biza. Xato qilganni kechirish va unga to'g'ri yo'lni ko'rsatish xalqimizga xos fazilat. Ulug' ayyom kunlarida amalga oshirilayotgan ana shunday ezgu ishlar odamlar ko'nglini ko'tarish va ularga xursandchilik bag'ishlashga xizmat qilmoqda. Feruza Elmurodova va Sherali Mirzachayev Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi axborot multimedia markazidan.